Assalomu alaykum, qadrli kibersport ixlosmandlari. Adrenalinning Cyber Cup musobaqasi doirasida bugun chorak final bahslariga yetib keldik. Chorak finalda bugun Ibragimov O'ktam hamda Ustojalilov Davron qarama-qarshiligini birgalikda guvohiga aylanamiz. Jamoalar odatdagidek Fransiya terma jamoasini tanlashdi. Bugun yana bir bor ikki fransuzlar qarama-qarshiligiga guvohiga aylanamiz. Adrenalin Cyber Cup umumiy sovrin jamg'armasi 129 million so'mga teng bo'lgan O'zbekiston kibersport tarixidagi yirik musobaqa. Ushbu musobaqa tashkilotchilari O'zbekiston Respublikasi Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi, IT Park, Adrenalin va Rivatek kompaniyalari. Xabaringiz bor, 128 nafar ishtirokchi qatnashayotgan ushbu musobaqa chorak final bahslariga yetib keldik. Oldinda bizni qiziqarli bahslar kutib turibdi. Ana shu bahslardan biri O'ktam Ibragimov hamda Ustojalilov Davron o'rtasidagi bahs boshlandi. Ekranlaringizning chap tarafida ko'k rangli fransuzlarni O'ktam Ibragimov harakatlantirmoqda. O'ng tarafda esa oq rangli Fransiya terma jamoasi a'zolarini Ustojalilov Davron harakatlantirmoqda. Uchrashuv boshlandi, qadrli kibersport muxlislari. Oq fransuzlar hujumga o'tmoqda. To'p bilan Mbappe. Mbappe to'pni oldirib qo'ydi. Kante, ko'k fransuzlar navbatdagi hujumni amalga oshirishmoqda. Kante to'p bilan Antoine Griezmann. Griezmann maydon markazida to'pni o'zida egallab turmoqda. Antoine Griezmann oldinga boshlamoqda. Benedetto xavfli hujum amalga oshishi mumkin, biroq oq fransuzlar bunga yo'l qo'ymadi. Natijada hujum amalga oshmay qoldi. Ugo Lloris to'p bilan darvozabon hozir to'pni o'yinga kiritib beradi. Chap qanot tomon tashlab berdi. Fransuzlar, ya'ni oq fransuzlar oldinga borishmoqda. Oq fransuzlar burchak to'pini o'yinga kiritishmoqda. Antoine Griezmann xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Jarima maydon ichida hujum bartaraf etildi. Ko'k Fransiya terma ko'k libosdagi Fransiya terma jamoasi a'zolari hujumga o'tishmoqda. Mbappe tomon to'p uzatilganda, biroq to'p Mbappegacha yetib bormadi. Antoine Griezmann oqlarni yana oldinga boshlamoqda. Hujum muvaffaqiyatsiz amalga oshirildi. Uchrashuvning 14-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Hisob 1-0. Adrenalin Cyber Cup chorak final bosqichi O'ktam Ibragimov hamda Davron Ustojalilov o'rtasidagi bahs. Fransuz terma jamoasi qarama-qarshiligi. Hisob hozircha ochilgani yo'q. Yon chiziqdan to'pni oq fransuzlar o'yinga qo'shib berishadi. Oq fransuzlar hozir to'p bilan Kante. Kante to'pni o'zi saqlab turibdi maydon markazida. Pogba. Pogba ajoyib fint ishlatdi hozirgi vaziyatda. Yana Kante to'pni o'zi qabul qilib oldi. Mendy chap qanotdan, Kante markazda. Kante, Antoine Griezmann, Mbappe, Griezmann yo'q, to'p Griezmanngacha yetib kelmadi. To'p yana oqlarda. Kingsley Coman, Mendy, Kante to'pni o'zi ushlab turibdi. Kante, Griezmann, Mbappe, Dembele. Uzoq muddatli davom etayotgan hujum samara beradimi? Hozir ko'ramiz birgalikda. Oq fransuzlar pozitsion hujum amalga oshirishmoqda. Keng qamrovli hujum. Dembele xavfli bo'lishi mumkin, burchak zarbasi. Hozir burchak zarbasini birgalikda guvohi bo'lamiz. Uzatib berildi to'p, xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba nimalar bo'lmoqda? Jarima maydonchasi ichida palapartishlik. Zarba, biroq darvozabon o'z o'rnida. Darvozabon hozir xatoga yo'l qo'ydi. Oq fransuzlar
10 chiziqdan to'pni tashlab berishadi. Dembele to'p bilan Pogba Taron Sojalir boshqaruvidagi oq fransuzlar hozir to'pni nazorat qilmoqda. Pogba orqaga Kante o'ng qanotga ko'chirildi hujum. Top nazorati oq fransuzlarda ayni damda Dembele o'tib keta olmadi Dembele natijada qarshi hujumga o'tib ketishi mumkin ko'k fransuzlar. Mbappe tomon top uzatildi. Mbappe tezlik bor Mbappeda ammo hozir tezlikdan foydalanmadi. Mbappe jarima maydonchasi ichiga kirib borishi mumkin. Top keta oladimi? Yeta oldi. Orqaga qaytardi. Mbappe Hernandez top bilan Kante Dembele Dembele drag back amalga oshirdi, biroq muvaffaqiyatsiz chiqdi. O'yin qoidasi buzildi, ammo to'p oq fransuzlarda qolganicha hakam o'yinni davom ettirishga ruxsat berdi. Kingsley Coman, Mbappe tomon, Mbappe yana Comanni oldinga boshlamoqda, bo'sh hudud bor, jarima maydonchasi ichiga kirib bormoqda, xavfli bo'lishi mumkin, zarbagacha yetib bormadi. Xavfli hujum tashkil qilganda hozir Davron Ustojalilov, biroq zarba amalga oshira olmadi, natijada hujum muvaffaqiyatsiz chiqdi. Uchrashuvning 35-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Adrenalin Cyber Cup chorak final doirasida birinchi bahs eslatib o'taman. Musobaqa qoidalariga ko'ra bu 3 best of 3, ya'ni 3 ta g'alabagacha o'yin davom etadi. Tabiiyki jamoalar kibir sportchilarimizdan qaysi biridir ketma-ket 2 marotaba g'alaba qozonadigan bo'lsa, 3-chi o'yinga hojat qolmaydi. Hozir ana shu bahslarning birinchisini biz birgalikda guvohi bo'lmoqdamiz. Rustam Ibragimov hamda Davron Sojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoalari o'zaro qarama-qarshiligini birgalikda kuzatmoqdamiz. Hisob ochilgani yo'q. O'yinning 40-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Ko'k fransuzlar to'pni nazorat qilishmoqda, o'ng tarafdan hujumni amalga oshirmoqda. Dembele markaz tomon Griezmann, Griezmann to'pni yo'qotmadi. Benyedderda qoldi to'p. Ammo Pogba to'pni yo'qotdi. Natijada oq fransuzlar to'pga egalik qilishmoqda. Antuan Griezmann oldinga boshlari Dembeleni, biroq uzatma aniq amalga oshmadi. Mbappe Mbappening o'zi hozir to'p bilan Benyedder tomon uzatib berdi. Pogba, Kante markazdan hujum rivojlanmoqda. Kante Benyedder to'pni oldirib qo'ydi. Jismonan baquvvat emasligi bu yerda pand berdi Benyedderni. Natijada to'p oq fransuzlar o'tdi. Darvozabon bu yerda to'pga egalik qiladi. Uchrashuvning birinchi bo'limiga 2 daqiqa qo'shib berildi. Qo'shib berilgan daqiqalardan Mbappe oldinga bormoqda. Mbappe hozir ajoyib harakat qildi. Jarima maydonchasiga kirib borishi mumkin. Jarima maydonchasi ichidan Mbappe fint amalga oshirdi. Zarba yo'q, zarbagacha imkoniyat qoldirmadi. Natijada birinchi bo'lim o'z nihoyasiga yetdi. Hisob 0-0. Hozircha biz gol ko'rmadik, ammo oldinda bizni ikkinchi taym kutib turibdi. İkinci taymda gol ko'ramiz degan umiddamiz. Hozir kibir sportchilarimiz o'zlarining jamoalaridagi futbolchilarni maydondagi taktik holatlarini tekshirib olishmoqda. Shundan so'ng biz ikkinchi taymga start beramiz. Qadrli muxlislar, ikkinchi bo'lim boshlanmoqda. Adrenalin Cyber Cup umumiy sovrin jamg'armasi 129 million so'mga teng bo'lgan musobaqa doirasida bugun chorak final bahslari bo'lib o'tmoqda. Chorak finalning markaziy bahsi Ustojalilov Davron hamda O'ktam Ibrahimov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoalari. Birinchi bahs, ikkinchi bo'lim boshlandi. Hisob 0-0. Birinchi bo'limda hisob ochilmadi, ammo xavfli hujumlar guvohiga aylandik biz. Eslatib o'taman, chap tarafda ekranlaringizning chap tarafida oq fransuzlar Davron Ustojalilov boshqaruvida, ekranlaringizning o'ng qismida esa ko'k libosli fransuzlar O'ktam Ibragimov boshqarib boryapti. Hozir oq fransuzlar to'pni nazorat qilmoqda. Mbappe to'p bilan yana to'pni o'zi olishi mumkin Mbappe, biroq biroz noaniq bo'ldi pas. Hozirgi vaziyatda Pogba to'pni nazorat qilmoqda. Mbappe tomon oshirib berdi. Mbappe qanday harakat qiladi? Hozir Mbappe jarima maydonchasi ichiga kirib bormoqchi, ammo bunga yo'l qo'ymadi oq fransuzlar ham o'z navbatida. Orqaga maydon markazidan hujum davom etmoqda. Antuan Griezmann, Pogbalar to'qnashuvi hozirgi vaziyatda. Pogba yaxshi pas. Pogba qanday qaror qabul qiladi? Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Griezmann zarba, biroq
Zarba yo'liga oqlardagi Pogba to'g'onoqlik qildi. Hujum davom etishi mumkin, biroq to'p qoldirib qo'yildi shu vaziyatda. Endi esa oqlardagi Mbappe to'p bilan Mbappe tomon uzun uzatma amalga oshirildi. Mbappe bunu egallab oldi. Shu pasni orqaga Kante, markazda Pogba bor. Pogba tomon to'p uzatiladimi? Yo'q, boshqacha qarorga keldi. Natijada top oldirib qo'yildi. Ko'k fransuzlar hozir top bilan oldinga borishmoqda. Kante, Dembele, ochiq Dembele tomon pas berildi. Ben Yedder qanday qaror qabul qiladi? Markaz bo'ylab hujum tashkil etilmoqda. Griezmann xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Birga bir vaziyat, zarba, gol! Hisob ochilmoqda. Uchrashuvning 61-chi daqiqasiga kelib, ko'k fransuzlar O'ktam Ibragimov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi hisobni ochmoqda. Gol muallifi Barcelona jamoasi a'zosi Osman Dembele. Hisob ochildi, qadrli muxlislar. Biz o'yin yanada shiddatli davom etadi degan umiddamiz. 1-0 hozircha 61-chi daqiqa o'tib bormoqda. Kibr sportchimiz pauza olmoqda hamda jamoasining taktikalarini o'zgartirish bilan ovora hozirgi pallada. Ajoyib o'yin guvohiga aylanmoqdamiz, qadrli muxlislar. Chorak final bahsi doirasida birinchi uchrashuv 1-0 O'ktam Ibragimov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi oldinda. Eslatib o'taman, ushbu kibersport turniri O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan joriy etilgan 5 ta tashabbusning 3-chi tashabbusi doirasida O'zbekistonda yoshlar orasida kibersport yo'nalishini rivojlantirish maqsadida IT Park va Rivatek kompaniyalari tomonidan tashkil etildi. Qadrli muxlislar, biz davom etamiz. Uchrashuvga qaytamiz. Dembelining golini ko'rib olishingiz mumkin yana bir bor takroriy lavhada. Uchrashuv davom etadi. Oq fransuzlar maydon markazidan to'pni boshlab berishdi. Kante to'p bilan. Kante to'pni o'zida saqlab turibdi. Griezmann, Mbappe, Hugo Lloris. Kante to'p bilan shu vaziyatda Mbappe tomon oshirdi, yana qabul qilib oldi. Pogba, Kante. Kante markazda to'pni o'zi ushlab turibdi, biroq noaniq pas amalga oshirildi. Mbappe, Antoine Griezmann tomon. Griezmann yaxshi pas Mbappe tomon. Mbappe yeta oladimi? Yo'q. Oq fransuzlar shu vaziyatda chaqqonroq chiqishdi va to'pga birinchi yetib kelishdi. Dembele to'p bilan oldinga bormoqda. Dembele yon chiziqdan hozir ko'k fransuzlar to'pni maydonga tashlab berishadi. To'p uzatib berildi Griezmannga, markazga Mbappe, Pogba. Mbappe tomon o'tkazib berildi. Mbappe tezlik bor, Mbappe da oldinga o'tmoqda. Mbappe yaxshi aldamchi harakatlar, biroq so'nggi pallada himoyachi to'pni olib qo'ydi Mbappe'dan. Dembele. Yana Dembele o'zi to'pni qabul qilib olmoqda. Bo'sh hudud bor, oldinga harakatlansa bo'ladi. Mbappe tomon to'p uzatildi, biroq Varan to'pga egalik qilmoqda. Shu vaziyatda Pogba, ko'k fransuzlar qarshi hujumga o'tib ketishlari mumkin, biroq tezroq harakat qilish kerak buning uchun. Yo'q, menimcha endi pozitsion hujum amalga oshadi. To'pni saqlab turdi Pogba o'zida, chiroyli fint ishlatdi. Mbappe yana Pogba to'p bilan. Biz Pogba ijrosida yana fint ko'ramizmi? Yaxshi pas havolatib uzatildi Mbappe tomon. Mbappe to'pni saqlab qoldi maydonda. Maydon chizig'i bilan bevosita birga yurdi to'p, ammo maydonda qoldi to'p. Yon chiziqdan oq fransuzlar o'yinga kiritib beradi to'pni. Mbappe edi to'p yonida. Pogba yaxshi pas Dembele tomon. Dembele o'ng qanotdan jarima maydonchasi ichiga yorib kirishi mumkin. Pogba tomon pas uzatildi. Griezmann qanday qaror qabul qiladi? Griezmann to'pni oldirib qo'ydi. Griezmann shu vaziyatda. Dembele ko'k fransuzlar qarshi hujumga o'tib ketishi mumkin. Griezmann Mbappe tomon uzatildi. Mbappe biroz to'pga yetib kela olmadi. Kibersportchilarimiz yana pauza olishmoqda. Jamoasi tarkibini o'zgartirmoqda. Ko'rib turganingizdek, Nabil Fikir maydonga tushmoqchi. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi chorak final Ibragimov O'ktam Sturyalilov Davron qarama qarshiligi
80. daqiqa o'tib bormoqda. Uchrashuv yakunlanishiga 10 daqiqa vaqt qoldi. Hisob 1-0. Kok fransuzlar boshqaruvidagi Ibrahim Koktan Rainbow niki ostida harakat qiladigan kibr sportchimiz g'alaba qozonmoqda. Birinchi bahs eslatib o'taman. Musobaqa qoidalariga ko'ra 3 marta g'olib bo'lish unga qadar o'ynaladi. Bizda pauza cho'zilib ketmoqda hozirgi vaziyatda. Kibr sportchimiz agar tayyor bo'ladigan bo'lsa o'yinni davom ettirishimiz ma'qul, chunki uchrashuv yaxshi tempda davom etmoqda. Hozir o'zgarishlar amalga oshdi va o'yin davom etadi. Qadrli kibr sport ixlosmandlari, oq fransuzlar Pogba to'p bilan markazda, Pogba oq fransuzlarda hisobni tenglashtirish va aytish mumkinki oldinga chiqib olish uchun ham 10 daqiqa vaqt bor. Shu vaqt davomida ular samarali foydalana olishsa xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba, gol! 1-1 hisob tenglashmoqda. Uchrashuvning 82. daqiqasiga kelib oq fransuzlar, Usta Jalilov Davron boshqaruvidagi oq fransuzlar hisobni tenglashtirmoqda. Gol muallifi Kante. Kante hozir 1-1 vaziyatga chiqib bordi va olis burchakni aniq nishonga oldi. Hisob 1-1. Uchrashuv davom etadi. Benedetto to'p bilan. Eslatib o'taman qadrli muxlislar, agar uchrashuv shu hisobda yakunlanadigan bo'lsa xavfli vaziyat hozir imkoniyat bor yo'q. Burchak zarbasi. Endi fikrimni davom ettirib qo'yay. Uchrashuv shu hisobda yakunlanadigan bo'lsa keyingi uchrashuv taqdim etiladi va oltin gol qoidasi amalga oshadi. Keyingi uchrashuvda kim birinchi bo'lib gol uradigan bo'lsa ushbu kibr sportchimiz g'olib deb topiladi bu bahsda. Demak ko'ramiz, oldinda bizni qiziqarli 5 daqiqa kutib turibdi. Pogba, oq fransuzlar oldinga o'tmoqda. Ular comeback amalga oshirishlari mumkin. Yaxshi pas. Hozir Kingsley Coman oldinga o'tmoqda. O'tib ketdi, zarba berildi. Qanday qaror? Zarba, gol! 87. daqiqada Kingsley Coman darvozabonning ustidan ohistagina tashlab qo'ydi to'pni. Qanday comeback ko'rmoqdamiz, qadrli muxlislar? Uchrashuvning so'nggi daqiqalarida 82 hamda 87 daqiqalarda oq fransuzlar hozir gol urib vaziyatni tamomila o'zlari tomon og'dirib olishmoqda. Uchrashuvda yana pauza yuzaga keladi. Albatta vaziyatlar, voqealar rivoji bunday davom etishini kutmagandi menimcha kibir sportchilarimiz. Ajoyib uchrashuv, qadrli muxlislar. Adrenalin Cyber Cup chorak final doirasidagi bahs, birinchi bahs. Hozirgina biz 1-0 hisobini ko'rib turgandik. Hech qancha vaqt o'tmasdan so'nggi daqiqalarda comeback qayd etmoqda Usta Jalilov Davron. Ajoyib o'yin. Hisob 2-1. Usta Jalilov Davron boshqaruvidagi oq fransuzlar oldinda borishmoqda. Uchrashuv yakunlanishiga esa 2 daqiqa qoldi. Imkoniyat bor. Umidni cho'ktirmaslik kerak. Hozir hisobni tenglashtirsa bo'ladi. Oktam Ibrahimov to'pni nazorat qilmoqda. Fransiya terma jamoasi a'zolari Pogba to'p bilan Kante. Kante hozir qanday qaror keladi? Kante o'ng qanotda Dembele, yaxshi Dembele pas, bo'sh darvoza, biroq Mbappe tomon yetib kelmadi. Burchak zarbasi bu so'nggi imkoniyat bo'lishi mumkin. Ko'ramiz so'nggi imkoniyat qanday amalga oshadi. Burchak zarbasi, hayajonli daqiqalar, so'nggi daqiqa, xavfli vaziyat, zarba, biroz noaniq, Varan hozir imkoniyatdan foydalana olmadi. So'nggi imkoniyat, to'pni jarima maydonchasi ichiga oshirish kerak, biroq muvaffaqiyatsiz chiqdi bo'ldi. Menimcha birinchi bahs hakam xushtoyga chalindi va birinchi bahs o'z nihoyasiga yetdi. Davron Usta Jalilov boshqaruvidagi oq Fransiya terma jamoasi a'zolari g'alaba qozondi birinchi bahsda. Oldinda bizni yana bir bahs kutib turibdi. Demak, davom etamiz qadrli kibr sport ixlosmandlari. Hozir kibr sportchilarimiz qaysi jamoani tanlashlarini birgalikda guvoh bo'lamiz. Menimcha yana biz Fransiya terma jamoalari qarama-qarshiligini ko'rsak kerak katta ehtimol bilan. Ha, aynan ikkita kibr sportchimiz ham Fransiya terma jamoasini tanlashdi. Ah, qanday qiziqarli bahs guvohiga aylandik. Birinchi bahsda so'nggi daqiqadagi comeback. 1-0 hisobida oldinda borayotgan Oktam Ibrahimov so'nggi daqiqalarda mag'lubiyat alamini tortishga majbur bo'lib qoldi. Afsuski Davron Usta Jalilov esa comeback namoyish qildi. Ko'ramiz ushbu bahs, ikkinchi bahs qanday davom etadi.
Birgalikda guvohi bo'lamiz. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi tashkilotchilari, eslatib o'taman, O'zbekiston Respublikasi Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi, IT Park, Adrenalin va Rivatech kompaniyalari ko'tarinki kayfiyatda davom etadi. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi bugün e'tiboringizga bir-biridan qiziq bo'lgan uchrashuvlar taqdim etiladi chorak final doirasida. Ana shulardan biri ikki kibersportchimiz O'ktam Ibragimov hamda Ustojalil Davron qarama-qarshiligi. Birgalikda birinchi bahsni tomosha qildik. Endi esa navbat ikkinchi bahsga. Uchrashuv boshlandi. Uchrashuvning ilk daqiqalaridanoq jamoalar hujumga berilishmoqda. Hozir biroz pauza yuzaga keldi uchrashuvda. Bu pauzadan unumli foydalangan holda O'ktam Ibragimov kibir sportchimiz haqida biroz ma'lumot berib o'tsak, Rainbow'niki ostida harakatlanadigan kibir sportchimiz 2015-2016 yillarda mutlaq O'zbekiston chempioni bo'lgan, aynan FIFA 20 simulyatorida uchrashuv davom etadi. Qadrli muxlislar, to'p bilan oq fransuzlar. Eslatib o'taman, ekranlaringizning o'ng tarafida oq libosli fransuzlarni Ustojalil Davron boshqarib bormoqda. Chap tarafda esa ko'k libosli fransuzlarni O'ktam Ibragimov boshqarib bormoqda. O'yinning 5-daqiqasi o'tib boradi. Hisob 0-0. Chorak final bahsi. Mbappe tomon to'p uzatildi. Hozir Mbappe to'p bilan oldinga bormoqda. Fint ishlatdi. Xavfli vaziyat yuzaga kelishi mumkin, biroq so'nggi pallada to'g'ri qaror qabul qilmadi Mbappe. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Hozir zarba Pogba edi bu. Pogbadan ajoyib zarba. Ugo Lloris esa to'pni qaytarib qoldi. Dembele oldindan o'ylangan kombinatsiya. Hozir burchak zarbasi amalga oshirildi, biroq o'yindan tashqari holat qayd etildi. Yon hakam bayroqchasini ko'tardi. Uchrashuv davom etadi. Qadrli muxlislar, darvozabon hozir xatoga yo'l qo'ydi, biroq Mendi uning xatosini to'g'riladi. Shu vaziyatda Kante chap qanot tomon to'p uzatildi. Hernandez markaz tomon, yo'q, noaniq pas bo'ldi. Hozirgi vaziyatda natijada oq fransuzlar to'pga egalik qilishmoqda. Mendi noaniq pas amalga oshirdi. Dembele to'pni o'zida saqlab turibdi, ammo noaniq pas amalga oshirdi Dembele ham o'z navbatida. Lekin Kante to'pni olib qo'ydi ushbu vaziyatda. Maydon markazida Pogba ochilmoqda. Pogba to'g'ri qaror. Griezmann to'pga egalik qilmoqda. O'zi saqlab turibdi. Pas Dembele, yana Kante. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba kerak. Zarba pozitsiyasiga chiqib bormoqda. Zarba biroz noaniq chiqdi. Menimcha biroz oldinroq zarba berish kerak edi. Zarba pozitsiyasi dedi Dembele. Ajoyib zarba. Chap oyoqda yaqin burchakni amalga oshirgandi, ammo darvozabon bu yerda to'pni qaytarib qoldi. Griezmann tomon uzatilgan to'p. Yana bir bor burchak zarbasi. Ko'k fransuzlar burchak to'pini amalga oshirishadi. To'pni o'yinga kiritib berdi. Kombinatsiya amalga oshmoqda. Hozir zarba berish mumkin. Havolatib to'p uzatildi, ammo ikkinchi qavatda oq fransuzlar ustun keldi va Mbappe tomon uzatilgan to'p. Jamoadoshlari Mbappening tezligiga ishonishmoqda, biroq shu qaror o'zini oqlamadi. Shu vaziyatda Dembele to'p bilan. Dembele o'ng qanotdan orqaga Mendi, yana Dembele qisqa pas o'ynashmoqda. Maydon markazga xovlatib uzatilgan to'p. To'pga esa oq fransuzlar vakili Pol Pogba peshvoz chiqdi va olib qo'ydi. O'z jamoasi uchun to'pni saqladi va hozir oldinga boshlamoqda Dembeleni. Qanday pas, ajoyib pas. Dembele esa muvaffaqiyatsiz harakat amalga oshirdi. Ko'k fransuzlar markazda Mbappe. Hujum o'ng qanotga ko'chmoqda. Mendi to'p bilan. To'pni o'zi saqlab turibdi Mendi. Markaz tomon yurdi va markazga oshirdi. Uzatma yaxshi chiqdi. Pogba nazorat qilishmoqda. Pogba, Kante, Ben Yedder
burchak hosil qilib olishdi. Hozirgi vaziyatda maydonda Griezmann zarba pozitsiyasiga chiqib boradimi? Zarba gol hisob ochilmoqda. Antoine Griezmann qanday allamchi harakatni amalga oshirdi va Kanteni birga bir vaziyatga chiqarib yubordi. Kante ham o'z navbatida to'pni to'xtatmagan holda zarba yo'llab hisobni ochmoqda. O'ktam Ibrahimov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar ushbu bahsda ham hisobni ochishmoqda. Ko'ramiz, bu bahsda hisobni saqlab qola olishadimi? Uchrashuv davom etadi. Uchrashuvning 27-chi daqiqasida Kante hisobni ochmoqda. Qiziqarli bahsni guvohiga aylanmoqdamiz, qadrli muxlislar. Uchrashuv davom etadi. Oq fransuzlar hozir to'p bilan. Davron Sojalilov boshqaruvidagi oq fransuzlar endi hisobni tenglashtirish uchun yana bir bor comeback qayd etish uchun harakat qilishadi. Hali vaqt bor. Ayniqsa o'tgan o'yindan kelib aytadigan bo'lsak, oldinda turgan 70 daqiqa juda ham ko'p vaqt. Bu imkoniyat deyarli bor. Hali hisobda oldinga chiqib olishga oq fransuzlar to'p bilan Mbappe'dan pas biroz noaniq chiqdi, ammo so'nggi soniyalarda xatoga yo'l qo'ydi himoyachi. Lloris esa himoyachini xatosini to'g'irlab ketdi ayni damda. Hozir qo'pol xato yuzaga kelishi mumkin edi. Griezmann markazda, Kante tomon uzatildi. Benedir to'pni o'zida ushlab turibdi. Kante yana Dembele'dan ajoyib pas. Pogba yaxshi harakat qilmoqda. Pogba markazda bugun ishonchli harakat qilmoqda. Pogba, Mbappe qisqa pas. Pogba to'pni oldirib qo'ydi ushbu vaziyatda. Natijada oq fransuzlar to'pga egalik qilishdi va o'z navbatida ular ham xatoga yo'l qo'yishdi. Ha, hozir ajoyib o'yin guvohiga aylanmoqdamiz. Ko'p fransuzlar to'p bilan Mbappe, Pogba, Griezmann tomon muvaffaqiyatsiz pas amalga oshirdi. Oqlardagi Griezmann endi to'p bilan, Dembele yana Griezmann to'p oldirib qo'yildi. To'p yo'qotishlari juda ko'p amalga oshmoqda. Natijada o'yin maydon markazida amalga oshmoqda. Har ikkala kibir sportchimiz ham to'p yo'qotish bilan ovora ayni pallada. Dembele yana to'pni yo'qotib qo'ydi. Mbappe o'z navbatida Dembele'ga javob qaytardi to'p yo'qotishi bo'yicha. Markazda uchrashuv davom etadi. Hozircha goldan so'ng biz xavfli vaziyat ko'rmadik. Uchrashuv esa birinchi bo'limi yakunlanib bormoqda. 43-chi daqiqasi o'tib borayotgan bir pallada Mbappe yaxshi harakat qildi. Ajoyib kombinatsiya. Mbappe tomon pas, zarba berish mumkin. Mbappe yo'q. Mbappe aldamchi harakatlar. Mbappe to'pni o'zi saqlab turibdi va oldirib qo'ydi kerakli pallada. Uchrashuvning birinchi bo'limiga 2 daqiqa qo'shib berildi, qadrli muxlislar. Birinchi bo'limning so'nggi daqiqalari, so'nggi soniyalari o'tib boryapti desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Dembele to'p bilan hujum uyushtirishga vaqt bormi? Yo'q. Hakam hujum uyushtirishga imkoniyat bermadi. Birinchi bo'lim yakuniga yetdi. O'ktam Ibragimov hamda Davron Sojalilov qarama-qarshiligi birinchi bo'lim o'z nihoyasiga yetdi. Hisob 1-0. O'ktam Ibragimov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar oldinda bormoqda, qadrli muxlislar. Bizda esa tanaffus. Bir necha soniyalardan so'ng ikkinchi bo'limni birgalikda guvohi bo'lamiz. Eslatib o'taman, ushbu kibersport turniri O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan joriy etilgan 5-chi tashabbusning 3-chi tashabbusi doirasida O'zbekistonda yoshlar orasida kibersport yo'nalishini rivojlantirish maqsadida IT Park va Rivatek kompaniyalari tomonidan tashkil etildi. Ana shunday toifadagi kibersport turnirlari tashkil etilishi yurtimizda kibersportga bo'lgan e'tiborning o'sishiga olib keladi. Natijada kibersportchilarimiz uchun bu qulay imkoniyat, jahon arenalarida o'zlarini ko'rsatish uchun ajoyib imkoniyat mavjud kibersportchilarimizda. Adrenalin Cyber Cup chorak final bahsi davom etadi. O'ktam Ibragimov hamda Davron Sojalilov qarama-qarshiligi xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba hisob tenglashmoqda. Uchrashuvning 51-chi daqiqasida hisob tenglashdi. Qadrli muxlislar, gol muallifi Kylian Mbappe edi. To'xtatmasdan darvozaga yo'llab qo'ya qoldi Mbappe. To'g'ri qaror edi bu. Tezkor gol ko'rdik 2-chi taymda. Uchrashuv davom etadi. Biz yana gol ko'ramiz bu bahsda. Menimcha, chunki bahs juda qiziqarli davom etmoqda. Benedir to'p bilan, Kante, Pogba yaxshi pas, biroq
Oqlardagi Pogba ushbu bahsni o'qiy oldi. Kingsley Coman to'p bilan o'tib keta oladimi hozirgi vaziyatda? Ha, tezligi yaxshi ekan Comanni. Aldamchi harakatlar, markaz tomon pas, noaniq pas. O'z navbatda Fransiya terma jamoasi a'zolari to'pni olib qo'yishdi. Markaz bo'ylab hujum amalga oshmoqda. Dembele to'pni o'zi ushlab turibdi. Pogba chap qanotdan hujumni rivojlantirdi. Hernandez, Langley, Pogba, Mbappe, Hernandez yana top bilan markaz tomon pas, yaxshi pas, biroz qiyinchilik bilan bo'lsa-da top aniq yetib bordi jamoadoshiga. Xavfli hujum, Benedir, Griezmann zarba berish mumkin, Pogba zarba pozitsiyasi, biroz so'nggi pallada himoyachi oyog'ini qo'yib qoldi hozir. Va Pogbaning zarbasi noaniq chiqdi. Muqarrar goldan saqlab qoldi. Hozir himoyachi tahsinga sazovor ish amalga oshirdi. So'nggi pallada jamoasi uchun kerakli bo'lgan lahzada, kerakli joyda paydo bo'la oldi. Hozir markaziy himoyachi. Natijada oqlar hozir oq fransuzlar to'p bilan Antoine Griezmann xavfli bo'lishi mumkin. To'p uzatishi biroz noaniq chiqdi Mbappe tomon. Menimcha Mbappening tezligiga haddan tashqari ko'p ishonib yuborishmoqda. Mbappe yana to'p bilan to'pni oldirib qo'ydi. Griezmann, Pogba, markaz tomon, Mbappe, Hernandez, Benedir, Uktam Ibragimov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar to'pni nazorat qilishmoqda. Markazda Griezmann, ikki kibir sportchimiz ham hozir yaxshi o'yin namoyish etishmoqda. Pogba jarima maydonchasiga to'p yeta oladimi? Yo'q, to'p yeta olmadi Pogba. Erkin zarba bilan Hugo Lloris to'pni o'yinga kiritadi. Rafael Varane to'p bilan o'ng qanotga yurmoqda, to'xtadi. Markazda Pogbani topdi. Pogba o'z navbatida Varanga to'pni qaytarib berdi. Varane yana Pogba bilan o'ynadi. O'ng qanotda Hernandez ochilmoqda. To'pni qabul qilib oldi. Markaz tomon Griezmann, Mbappe. Mbappe to'p yeta olmadi. Ko'k fransuzlar chap qanotdan hujum amalga oshirishmoqda. Mbappe, Mbappe biroz to'pga yeta olmadi. Natijada oq fransuzlar jamoasi a'zosi Pogba markazdan Kanté tomon to'pni uzatdi. Kanté to'pni o'zida ushlab turibdi. Oq fransuzlar hujum qilishmoqda, biroq ko'k fransuzlardagi Kanté muvaffaqiyatli pas amalga oshirdi. Griezmann to'pga egalik qilishda davom etadi. Aldamchi harakatlar, muvaffaqiyatli pas, zarba pozitsiyasiga chiqib bormoqda, xavfli bo'lishi mumkin. Dembele hozir qanday harakat qiladi? Pogba zarba, gol! Qadrli muxlislar, hisob o'zgarmoqda. Uchrashuvning 75-chi daqiqasiga kelib Paul Pogba hisobni 2-1 ko'rinishga keltirib o'tmoqda. Ko'k fransuzlar, eslatib o'taman, ko'k fransuzlarni Oktam Ibragimov boshqarib bormoqda. Pogbaning shedevr goliga e'tibor bering. Yaqin burchakni nishonga oldi Pogba. Hisob 2-1, 75-chi daqiqa o'tib boradi. Eslatib o'taman, Oktam Ibragimov hamda Davron Sojalilov qarama qarshiligida birinchi bahsda Davron Sojalevning qo'li yuqori kelgan. Bu ikkinchi bahs 77-chi daqiqa o'tib bormoqda. Hali uchrashuv yakunlangani yo'q. Biz Davron Sojalevdan comeback ko'rdik birinchi bahsda. Balki ikkinchi bahsda ham biz yana bir bor comeback guvohiga aylanarmiz. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Griezmann o'yin qoidasini buzdi. Birga bir vaziyatga chiqib borardi agar o'tib keta olganda. Biroq vaziyatda Antoine Griezmann. Uchrashuvning 80-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Adrenalin Cyber Cup chorak final musobaqasi doirasida Davron Sojalilov hamda Oktam Ibragimov qarama qarshiligi ikki fransuz terma jamoasi bahsi qiziq kechmoqda. Ushbu bahs xavfli bo'lishi mumkin. Yo'q, hozir jarima maydonchasi ichida biroz noaniq pas amalga oshirildi. Griezmann, Kanté kutmoqda sheriklarni ochilishini. Hernandez o'zini taklif qildi, biroq to'pni to'xtata olmadi. Ushbu vaziyatda oddiy pallada xatoga yo'l qo'ydi Hernandez. Natijada oq fransuzlarning hujumi muvaffaqiyatsiz yakunlandi. Darvozabon tomon to'p uzatildi. Yaxshi pas, Hugo Lloristan assist bo'lishi mumkin edi. Hozirgi vaziyatda Benedir o'tib keta oladimi?
Yo'q, Benyedder o'tib keta olmadi. So'nggi daqiqa o'tib bormoqda. 86-chi daqiqa. Uchrashuv yakunlanishiga 4 daqiqa vaqt qoldi. Oq fransuzlar hujumga uchmoqda. Griezmann, Kingsley Coman qanday qaror qabul qiladi? Pogba biroz havolat uzatilgan to'p Pogba'ning ustidan o'tib ketdi. Biroz qattiq chiqdi shu pas. Natijada to'pga Pogba yeta olmadi. Hozir yon chiziqdan to'pni ko'k fransuzlar tashlab bermoqda. Ko'k fransuzlarda qarshi hujumda yaxshi imkoniyat bor. Griezmann 2-2 vaziyat. Qanday qaror qabul qiladi? Dembele pas. Pogba yo'q. Biroz noaniq chiqdi. Rembo boshqaruvidagi ko'k fransuzlarning hujumi hozir amalga oshmay qoldi. Natijada oq fransuzlar so'nggi daqiqada oldinga o'tmoqda. Qo'shib berilgan 2-chi daqiqa ortda qolmoqda. So'nggi hujum, bu so'nggi imkoniyat. Biroq Mbappe bu yerda to'pni egallab oldi, tepib yubordi oldinga va menimcha uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Ha, qadrli muxlislar, hakam hushtagi yangradi. İkinci bahs o'z nihoyasiga yetdi. İkinci bahsda Okitan Ibragimov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar g'alaba qozonishdi. Bizni oldinda hal qiluvchi bahs kutib turibdi. Super uchrashuv bo'ladi menimcha bu bahs. Chunki g'alaba qozongan kishi bir sportchi yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Aziz muxlislar, bizni kuzatishda davom eting. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi davom etadi. Biz birgalikda hal qiluvchi bahsni guvohiga aylanamiz. Biroz tanaffus, undan so'ng biz yana efirga qaytamiz. Qadrli kibersport ixlosmandlari, yana bir bor barchangizga xayrli kech. Biz yana efirga qaytdik. Hal qiluvchi bahs Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida chorak final bahsi. Okitan Ibragimov boshqaruvidagi oq fransuzlar Davron Zojalilov boshqaruvidagi ko'k fransuzlarga qarshi ikki fransuz terma jamoasi a'zolarining bahsi, bu aynan hal qiluvchi bahs. So'nggi bahs ko'ramiz. Xabaringiz bor, birinchi bahsda Davron Zojalilov qo'li yuqori kelgan bo'lsa, ikkinchi bahsda Okitan Ibragimov g'alaba qozondi. Natijada bizda hal qiluvchi bahs guvohiga aylanmoqdamiz. Uchrashuv start oldi. Ekranlaringizning chap tarafida ko'k libosda Davron Ustojalilov boshqaruvidagi fransuzlar, o'ng tarafda esa Rembo'niki ostida harakat qiladigan Okitan Ibragimov boshqaruvidagi fransuzlar. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Xavfli vaziyat. Yo'q, zarbagacha yeta olmadi. Ushbu vaziyat hozir Kante to'p bilan oq fransuzlar tarkibidagi Kante bu.
Dembele o kanattan hazır hücum amalga oşurulmaqta. Mendy topunu saklap durup da Dembele pas Griezmann yok. Griezmann tamamı kovalat uzatılgan pas. İkinci kavatta o Fransızlar stülü yıkıldı. Kok Fransızlar top bilan Mbappe oldinga o'tmoqda. Dembele Griezmann qanday qaror qabul qiladi? Griezmanndan zarba, biroq bu zarbani Hugo Lloris qiyinchiliksiz qaytardi. Hech qanday qiyinchiliksiz qaytarib qoldi. Natijada oq fransuzlar to'pga egalik qilishmoqda. Pogba shoshilmayapti. Pogba ortga o'ynadi. Hozir bu aynan to'g'ri qaror edi, chunki oldinda sheriklari yo'q edi. Hernandez to'p bilan Langley, Varane, Pogba, Hernandez. Chap qanotdan hujum rivojlanmoqda. Hernandez orqaga, Pogba markazga, Mbappe yaxshi fint Benedir ijrosida to'pni saqlab turibdi. Benedir ajoyib dribling namoyish etmoqda. Hozir Pogba tomon super pas. Pogba qanday qaror keladi? Benedir biroz noaniq amalga oshirdi pasni. Benedir natijada ko'k fransuzlar qarshi hujumga o'tib ketishmoqda. Mbappe tezlik oldi. Mbappening tezligi baland. Mbappe jarima maydonchasi ichiga kirib bormoqda. Pas ikkinchi qavatda esa fransuzlar ustunlik qilishdi. Hujum davom etadi, lekin yo'q, so'nggi pallada yana muvaffaqiyatsiz pas amalga oshirildi. Markazda ko'k fransuzlar to'p bilan Pogba Kante ochilmoqda. To'p Kante'ga yetib keldi. Dembele tomon noaniq pas. Natijada fransuzlar Mbappe to'pga egalik qilmoqda. Griezmann to'pni so'ramoqda, ammo to'p Griezmanngacha yetib bormadi. Dembelegacha pas noaniq bordi. Biroz aniq borganda Dembele to'pni egallab olardi. Afsuski, voqealar rivoji bunday tarzda kechmadi. Kante oqli bosliklar hozir oldinga borishmoqda. Antoine Griezmann, Benedir, Pogba, Benedir kombinatsiyasi yakunlanmay qoldi. Ajoyib kombinatsiya tashkil qilmoqda. Fransuzlarni boshqarayotgan Rembo'nikli kibir sportchimiz. Biroq yakuniy pallada zarba yetishmadi shu kibir sportchimizga. Davron Ustajalilov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar hozir yon chiziqdan to'pni o'yinga tashlab berishadi. Kingsley Coman bu ishni amalga oshirdi. Orqaga Mendy, Kante to'pni o'zi ushlab turibdi markazda. Kante, Griezmann markazga, Mbappe, Pogba, Dembele. Yaxshi pas. Griezmann zarba. Hugo Lloris topunu qaytarmoqda. Kurashuvning 30-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Hisob 0-0 burchak zarbasi. Davron Sujalilov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar burchak zarbasini amalga oshirmoqda. Antoine Griezmann qanotda topni o'zida saqlab turibdi. Markaz tomon muvaffaqiyatli pas amalga oshirildi. Hujum boshqatdan boshlanadi. Hozir chap qanotga ko'chirildi hujum. Mendy Kingsley Coman tomon topni uzatdi. Kingsley Coman ikkinchi hal qiluvchi bahsda asosiy tarkibdan o'rin oldi. E'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi va ikkinchi bahsda zaxiradan maydonga tushib o'yinni kuchaytirgan edi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Yaxshi pas amalga oshirildi. Dembele tomon zarba. Bir baxya qoldi. Hozir ko'k fransuzlar o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'yishiga, biroq darvozabon fransuzlar, aynan ko'k fransuzlar joniga og'riq kirdi. Mbappe tomon pas. Biroz noaniq bo'ldi pas. Natijada Mbappe to'pga yeta olmadi. Qanday harakat. Hozir o'ng qanot himoyachisi ajoyib patkat bilan to'pni maydonda saqlab qolishini ta'minladi. Bu Hernandez edi. Ko'k fransuzlar tarkibidagi Hernandez. Mbappe tomon to'p uzatib berildi, ammo darvozabon bu to'pga birinchi egalik qildi. Oktam Ibragimov boshchiligidagi fransuzlar hujumga o'tmoqda. Mbappe o'tib ketmoqda. Ikki raqibdan o'tib ketdi. Hujum davom etadi. Griezmann bor edi, ammo Griezmannni ko'rmadi hozir Mbappe. Mbappe yaxshi harakatlanmoqda. Fint, ajoyib fint amalga oshirdi. Davom etadi. Mbappening fintlari biroq to'pni oldirib qo'ydi. So'nggi fint muvaffaqiyatsiz amalga oshdi.
Kuk Fransuzlar oldunga bormoqda. Muvaffaqiyatsiz pas bo'ldi Kingsley Coman ijrosida. Natijada oq Fransuzlar to'pga egalik qilishmoqda. Birinchi bo'limga 2 daqiqa qo'shib berildi. Qo'shib berilgan daqiqalar davom etadi. So'nggi hujumni amalga oshirish imkoniyati mavjud Davron Sujalilovda. Biroq hujum muvaffaqiyatsiz chiqqan bir baqiyada Varan xatoga yo'l qo'ydi. Bu qimmatga tushishi mumkin. Yo'q, sheriklari uning xatosini hozir to'g'irlab ketishdi. Birinchi bo'lim o'z nihoyasiga yetdi. Qadrli kibersport ixlosmandlari. Bizda ikkinchi bo'lim mavjud. Hisob 0-0. Hozircha nursiz durang. Biroq biz ikkinchi bo'limda gol ko'ramiz degan umiddamiz. Chunki hujumkor futbol namoyish etishmoqda. Har ikkala kibersportchi ham ularga omad tilagan holda biz ikkinchi bo'limni boshlash arafasidamiz. Hozir kibersportchilarimiz Fransiya terma jamoasi a'zolarining maydondagi harakatlarini to'g'rilab olishmoqda. Qadrli muxlislar, ikkinchi bo'lim boshlandi. Ikkinchi bo'limni oq libosli fransuzlar, ya'ni O'ktam Ibragimov boshqaruvidagi fransuzlar boshlab berishdi. Ikkinchi bo'limda e'tibor bergan bo'lsangiz, Antoine Griezmann o'rniga Benedder maydonga tushdi. Ko'ramiz, ushbu o'zgarishlar qanchalik muvaffaqiyatli ekanligini ko'rsatib bera olishadi. Oq fransuzlar hozir to'pni olib qo'yishdi. Shu vaziyatda Dembele yaxshi harakat qilgandi. Griezmann, Kante markazda, Dembele va Kante o'zaro pas berishdi. Dembele ajoyib qattiq harakatlar bilan ko'k fransuzlardagi Dembele'ni aldab o'tdi. Griezmann, Dembele muvaffaqiyatli pas berish kerak. Griezmann zarba pozitsiyasi xavfli bo'lishi mumkin. Yo'q, biroq biroz aniqlik yetishmadi shu vaziyatda. Natijada ko'k fransuzlar qarshi hujumga o'tib ketishmoqda. Dembele, yo'q, Dembele aldab o'ta olmadi. Benedder top bilan xavfli bo'lishi mumkin ushbu hujum. Biroz aniqlik yetishmadi. Hozir O'ktam Ibragimov boshqaruvidagi fransuzlarga birga bir vaziyatga chiqib borish mumkin. Griezmann ajoyib qattiq harakat, gol! Hisob ochilmoqda. Qanday ajoyib gol, qanday ajoyib gol! Darvozabonning ustidan Antoine Griezmann oqsda to'pni tashlab qo'ydi. Ochig'i menimcha darvozabon ham bunday zarbani kutmagan edi. Ajoyib gol. Uchrashuvning 55-chi daqiqasiga kelib Antoine Griezmann hisobni ochmoqda. O'ktam Ibragimov boshqaruvidagi oq fransuzlar hozircha hisobda oldinda borishmoqda va goldan ruhlangan holda ikkinchi golni kiritish uchun oldinga borishmoqda. Hujum chap qanotdan rivojlanadi. Yo'q, ortga. O'ng qanotga to'p uzatib berildi. Mendy to'p bilan Dembele yaxshi harakat qilmoqda. Dembele ajoyib fint, Mendy'dan o'tib ketdi. Pogba, Benedder, biroz aniqlik yetishmadi. Benedder yaxshi o'ylagandi shu vaziyatda, raqibini chalg'ita oldi, ammo muvaffaqiyatsiz fint amalga oshirildi. Oldinda bizni yana qiziqarli 30 daqiqa kutib turibdi. Qadrli kibersport ixlosmandlari, eslatib o'taman, Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida chorak final O'ktam Ibragimov hamda Davron Sutojalilov chorak finalning markaziy bahsi guvohiga aylanmoqdamiz. Hozir Rembo'ning ostidagi O'ktam Ibragimov boshqaruvida Fransiya terma jamoasi a'zolari oldinga borishmoqda. Antoine Griezmann. Griezmann birinchi gol muallifi, to'pni o'zida saqlab turibdi. Pogba markaz tomon uzatildi. Ajoyib pas, zarba berish kerak. Zarba, gol! Hisob 2-0 ko'rinishiga keldi. Kylian Mbappe hozir sheriklarining super pasidan so'ng hisobni ishonchli tarzda keltirib o'tmoqda. Mbappe ajoyib pas qabul qilib oldi Mbappe va zarba berishda adashmadi. Uning oldida 7 metrlik darvoza bor edi va u xatoga yo'l qo'ymadi. Hisob 2-0. O'ktam Ibragimov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi oldinda. Uchrashuvning 65-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Hozir kibir sportchilarimiz pauza so'rashmoqda. To'p maydondan chiqib ketgandan so'ng ushbu to'xtalish amalga oshadi. Osman Dembele, Dembele to'pni ushlab turibdi. To'p o'yinni tark etdi. So'nggi pallada tark etdi. Kibir sportchilarimiz hozir zaxira variantlarini ko'rib chiqishmoqda. E'tiboringizda uchrashuv statistikasi havola etildi, ko'rishingiz mumkin.
Kibir sportchilarimiz hozir qandaydir o'zgarishlarni amalga oshirishmoqda. Maydondagi xatti-harakatlari, taktik jihatlari, uning barchasi hozir muhim. Chunki o'yin tugashiga sanoqli daqiqalar qoldi. Hal qiluvchi bahs, eslatib o'taman, birinchi bahsda Davron Ustojalilov comeback qayd etgan holda g'alaba qozondi. Ikkinchi bahsda esa O'ktam Ibragimov qo'li ustun keldi va bu hal qiluvchi bahs 67-chi daqiqaga kelib 2-0 hisobida O'ktam Ibragimov, Rainbow Nikli kibir sportchimiz oldinda bormoqda. Bizni oldinda yana 20 daqiqa kutib turibdi. Va biz qadrli kibir sport xolosmandlari uchrashuvga qaytamiz. Hernandez maydonni tark etdi. Bu aynan ortda qolayotgan ko'k rangli libosli fransuzlardagi Hernandez edi. Zarba xavfli vaziyat bo'ldi. Hernandez o'rniga bilib o'tishimiz lozim, Betis o'yinchisi Nabil Fekir maydonga tushdi. Ko'ramiz, Fekir qanday harakat qiladi, jamoasini qutqara oladimi? Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Hujumga o'tmoqda o'ng qanotdan Dembele. Markaz tomon yurdi Dembele. Ortga chekinishga majbur qilmoqda oq fransuzlar. Pogba hozir o'yin qoidasini buzdi. Dembele hakam hozir ushbu vaziyatda Dembelega sariq kartochka ko'rsatmoqda. Ogohlantirildi Dembele qo'pol xatti harakati uchun. Uchrashuv davom etadi qadrli muxlislar. Ke Fransiya terma jamoasi qarama-qarshiligi. Hozir ko'k fransuzlar to'p bilan Kingsley Coman chap qanotdan hujumni rivojlantirmoqda. Markaz tomon oshirildi. İkinci urunuşta topu attı. Mbappe tamam. Mbappe topunu kabul kılıp olmaqda. Fint işletti. Koman. Yaxşı pas. Kingsley Koman. Pas. Acayip uzatmalar. Hafif vaziyet buluşu mümkün. Zarba. Zarba geçecek. İmkaniyat bulma yaptı. Zarba beri oladı mı? Zarba buluşu mümkün yok. Haytardı. İndici. Zarba. Xop. Kıskarmaqda. Qadirli muxlislar. Kante uchrashuvning 78-chi daqiqasiga kelib hisobni qisqartirmoqda. Qaysir ma'noda o'yinga intrigani qaytarmoqda. Biz Davron Ustojalilov boshqaruvidagi jamoani comeback amalga oshirganini ko'rdik. Birinchi bahsda, hal qiluvchi bahsda ham comeback amalga oshadimi? Ortda qolayotgan 12 daqiqada buni bilib olamiz. Uchrashuvning 79-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Davron Ustojalilov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar oldingi borishmoqda. Yaxshi, Pogba hozir to'p bilan markaz tomon, Nabil Fekir, Nabil Fekir maydonga tushib jamoani kuchaytira oldi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Jarima maydonchasi atrofida Fransiya ko'k fransuzlar to'p nazorat qilishmoqda. Biroq biroz noaniq amalga oshirildi so'nggi pas. Kibir sportchilarimiz yana to'xtalish olmoqda va jamoalardagi taktik harakatlarni o'zgartirib olishmoqda. Eslatib o'taman, Adrenalin Cyber Cup musobaqasida 128 nafar kibir sportchilarimiz qatnashib borishmoqda. Guruh bosqichi o'z yakuniga yetdi. Shundan so'ng play-off bosqichida biz bir qator qiziqarli bahslarni birgalikda guvohi bo'ldik va mana hozir chorak final bahslariga yetib keldik. G'alaba qozongan kibir sportchimiz yarim finalni yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Mag'lub bo'lgan kibir sportchimiz ham turnirni tark etmaydi. Bizda mag'lublar to'ri mavjud. Mag'lublar to'rida ham bir qator kuchli kibir sportchilarimiz tushib qolishgan. Afsuski, u yerda ham juda qiziq bahslar bizni kutib turibdi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Pogba zarba, yana zarba, gol! So'nggi daqiqada uchrashuvning 85-chi daqiqasida Paul Pogba hisobni tenglashtirmoqda. Qanday uchrashuv guvohiga aylanyapmiz, qadrli kibir sport ixlosmandlari? Fransiya terma jamoasi a'zosi Paul Pogba hisobni tenglashtirmoqda. Hozir Davron Ustojalilov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar iroda namoyish etishmoqda. Qatorasiga ikkinchi bahsda hozir 2-0 hisobidan olib chiqib ketish juda qiyin edi, ammo bu ishni uddalashmoqda. Hali vaqt bor. 3-chi golni ham urish mumkin. Hozir ko'ramiz, bizga kibir sportchilarimiz 3-chi golni taqdim etishadimi? Mbappe biroz noaniq, Pogba top oq fransuzlarda qolmoqda. So'nggi daqiqalar, hayajonli daqiqalar. Benedder zarba, biroz kuch yetmadi Benedderning zarbasiga. To'g'ri, Benedder ham charchagan edi bu vaziyatda. Uchrashuvga 2 daqiqa qo'shib berildi. Hozir ko'k fransuzlar oddiy vaziyatda xatoga yo'l qo'ydi. So'nggi
daqiqa uchrashuvga qo'shib bergan 2-chi daqiqa o'tib bormoqda. So'nggi hujum bu Benedir. Benedir. Kante, Pogba. Pogba topni o'zi ushlab turibdi. Pas muvaffaqiyatsiz chiqdi va hal qiluvchi uchrashuv yakuniga yetdi. Eslatib o'taman, musobaqa qoidalariga ko'ra hal qiluvchi uchrashuv durang bilan yakunlansa, keyingi uchrashuvga start beriladi va oltin gol qoidasi amalga oshadi. Oltin gol qoidasiga ko'ra qaysi kibir sportchimiz birinchi bo'lib hisobni ochadigan bo'lsa, ana o'sha kibir sportchimiz hozirda yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Ko'ramiz, qaysi kibir sportchimizga omad kulib boqadi. Kim birinchi hisobni ochadigan bo'lsa, aynan o'sha kibir sportchimiz Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida yarim final yo'llanmasiga ega bo'lishadi. Birozdan so'ng biz uchun hayajonli bo'lgan daqiqalarni birgalikda guvohiga aylanamiz. Uchrashuvda biroz to'xtalish yuzaga kelmoqda hozirgi vaziyatda, chunki kibir sportchilarimiz o'zlarining jamoalarini, o'zlari harakatlantiradigan jamoalarini, taktikalarini hamda maydondagi o'rinlarini belgilab olishmoqda. Qanday qiziqarli bahs, ochig'i meni sharqimda bugun birinchi marta bunday hodisa ro'y bermoqda. Oltin gol qoidasigacha hali men bilan bunday o'yinlar sodir bo'lmagandi. O'zim ham hayajonlanyapman. Uchrashuv natijasi qaysi qanday holda bo'lishidan juda ham qiziq bahs. 2-0 hisobda oldinda borayotganda Okitan Ibragimov biroq so'nggi daqiqalarda bilmadim xotirjamlikka ro'y berdimi? So'nggi daqiqalarda 2 marotaba o'z darvozasidan to'pni o'tkazib yubordi. Natijada durang qayd etildi. Bilasizmi, o'zi ko'p murabbiylar 2-0 hisobini yoqtirishmaydi, chunki 1-0 da konsentratsiya yo'qolmaydi. 2-0 da esa konsentratsiyani yo'qotib qo'yish imkoniyati yuqori bo'ladi. Adrenalin Cyber Cup kibir sport turniri, eslatib o'taman, ushbu turnir O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan joriy etilgan 5ta tashabbusning 3-chi tashabbusi doirasida O'zbekistonda yoshlar orasida kibir sport yo'nalishini rivojlantirish maqsadida IT Park va Rivatek kompaniyalari tomonidan tashkil etildi. Siz u bizga ana shunday ajoyib imkoniyatni ushbu kompaniyalar taqdim etmoqda. Fursatdan foydalangan holda ushbu kompaniyalarga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Qadrli muxlislar, bir necha soniyalardan so'ng hal qiluvchi bahs oltin gol qoidasi bilan amalga oshadi. Bizda esa biroz tanaffus. Yana efirga qaytamiz muxlislar. Bizni kuzatishda davom eting.
Qadirli kibersport ixlosmandlari, biz yana efirga qaytdik. Hal qiluvchi bahs, ta'kidlab o'tganimizdek, oltin gol qoidasi amalga oshadi hozirgi pallada. Muktam Ibragimov hamda Usta Jalilov Davron qarama-qarshiligi chorak final markaziy bahsi. Uchrashuv har bir daqiqada yakunlanib qolishi mumkin. Ana shunisi bilan qiziq oltin gol qoidasi. Biz ana shu bahsni birgalikda jonli efirda tomosha qilamiz, qadrli muxlislar. Kuk fransuzlar, Uktam Ibragimov boshqaruvida, ekranlaringizning o'ng tarafida esa oq fransuzlar, Davron Ustojalilov boshqaruvida. Uchrashuv boshlandi, qadrli muxlislar. Oltin gol qoidasi eslatib o'taman, qaysi bir kibir sportchi hisobni ochadigan bo'lsa, ana o'sha kibir sportchi Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Hayajonli daqiqalar azizlar. Oq fransuzlar to'pni nazorat qilmoqda. Markazda ko'ramiz biz necha daqiqa o'yinni tomosha qilar ekanmiz. Eslatib o'taman, birinchi bahsda Davron Ustojalilov comeback amalga oshirgan holda g'alaba qozondi. Ikkinchi bahsda Uktam Ibragimov qo'li baland keldi. Uchinchi bahsda esa durang qayd etildi. So'nggi daqiqalarda Davron Ustojalilov comeback etdi. 2 gol farqini yo'qqa chiqardi va 4-chi bahs guvohiga aylanmoqdamiz. Pogba. Uktam Ibragimov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar to'pni yo'qotdi ushbu pallada. Dembele to'p bilan Griezmann yana Dembele to'pni o'zida saqlab turibdi. Afli vaziyat bo'lishi mumkin. Pogba biroz noaniq, so'nggi soniyalarda biroz noaniq pas amalga oshirildi. Benedikt to'p bilan Mbappe, yaxshi pas Mbappe'dan. Mbappe tomon yaxshi pas bo'lganda, hozir Mbappe'ning o'zi ham Benedikt'ga yaxshi pas amalga oshirdi. Afli vaziyat bo'lishi mumkin. Afli chiqdi, ammo burchak zarbasi Uktam Ibragimov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar hozir burchak zarbasini amalga oshirishadi. Ko'ramiz ular ushbu imkoniyatdan foydalana olishar ekanmi. Uchrashuvning 14-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba beradimi Pogba? Yo'q. Kante. Zarba! Yo'q. To'p darvoza to'sini yuqorisidan o'tib ketdi. Shu vaziyatda Dembele imkoniyatdan foydalana olmadi. Ah, hayajonli daqiqalar. Varan xavfli bu yerda to'pni olib yurish. O'ng qanot Hernandez tomon uzatdi to'pni. Hernandez. Dembele, Antoine Griezmann, Dembele'nin o'zi ochilmoqda, bo'sh hudud bor, oldinga qarab harakatlanadi. Hozir Davron Ustojalilov boshqaruvidagi oq fransuzlar xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba, qanday save! Hozir himoyachi ajoyib save namoyish etdi. Deyarli bo'sh qolgan darvozaga berilgan zarbani ko'k fransuzlar himoyachisi qaytarmoqda. Jarima zarbasi xavfli bo'lishi mumkin. Qanday harakat qiladi Antoine Griezmann ham o'tib ketmoqda. Pogba. Yo'q. Ochig'i men kutganchalik xavfli bo'lmadi jarima zarbasi. 3-4 nafar o'yinchi keldi, to'pni oldindan o'ylangan kombinatsiya bilan mashg'ulotlarda ishlangan jarayon orqali amalga oshirishmoqchi bo'lishdi, ammo muvaffaqiyatsiz chiqdi. Tushunarsiz holat. Uf, uchrashuv davom etadi. Ko'k fransuzlar to'p bilan. Pogba, Benedikt, Pogba, Mbappe, zarba kerak. Yo'q, pas, juda chiroyli pas. Xavfli vaziyat. Yo'q, bir vaqtga qoldi hozir. O'z darvozasini ishg'ol etib qo'yishi mumkin edi oq fransuzlar himoyachisi. Juda ham qiziqarli bahs davom etadi. Uchrashuvning 24-chi daqiqasi. Asablar tarang, qadrli kibir sport ixlosmandlari, juda qiziq bahs. Dembele maydon jarima maydonchasi ichida aldamchi harakatlar. Yo'q, so'nggi pallada Dembele'ning o'ziga tekkan holda to'p maydondan chiqib ketdi. Ikkala kibir sportchida ham bittadan qulay vaziyat amalga oshdi. Uktam Ibragimov jamoasi himoyachisi to'pni qaytargan bo'lsa, Davron xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Hozir ham Antoine Griezmann, Benedir, zarba! Yo'q, ushbu super zarbani super save amalga oshirdi. Super save. Qadrli muxlislar, ochig'i juda ham qiziqarli bahs davom etyapti. Har lahzada shu bahs o'z yakuniga yetishi mumkin, zarba berish mumkin. Mendy. Yo'q, Mendy to'pni oldirib qo'ydi. Griezmann. Ikkala kibir sportchimizga ham rahmat aytib qolamiz. Ana shunday qiziqarli bahsni siz u bizga taqdim etayotgani uchun.
Uchrashuv davom etadi. 23-chi daqiqa o'tib bormoqda. Antoine Griezmann top bilan. Kante. Kante markazda o'zi topni ushlab turibdi. Mendy dragback amalga oshirdi. Mendy Griezmann tomon markazga Mbappe. Mbappe'ga pas. Biroq Mbappe top yeta olmadi. Hugo Lloris topni o'yinga kiritib beradi. Qanday harakatladi Lloris? O'ng qanotga Mendy'ga. E'tibor bergan bo'lsangiz, Okutan Ibrahimov boshqaruvidagi Kuk fransuzlarda o'ng qanotda muntazam ravishda Mendy harakatlanmoqda. O'zi uchun noqulay bo'lgan qanot Mendy, chunki chap oyoq, ammo yomon taassurot qoldirmayapti Mendy bizda hozir. Hujumga qo'shilishlar, zarba, hatto zarba pozitsiyasigacha chiqib bormoqda Mendy. Qadrli muxlislar, Okutan Ibrahimov boshqaruvidagi Kuk fransuzlar to'pni nazorat qilmoqda. Eslatib o'taman, Adrenalin Cyber Cup musobaqasi chorak final doirasida markaziy bahs Okutan Ibrahimov hamda Usta Jalilov Davron boshqarma qarshiligi ikki fransuz terma jamoalari bahsi davom etadi. Bu 4-chi bahs, 6 gol qoidasi amalda, 37-chi daqiqa o'tib bormoqda. Kibir sportchilarimiz hujumkor o'yin namoyish etmoqda. Har ikki kibir sportchida ham bittadan qulay vaziyat yuzaga keldi, ammo ular ushbu imkoniyatlardan foydalana olishmadi. Natijada biz hali hamon ana shu qiziqarli bahsni birgalikda guvohi bo'lmoqdamiz. Benedir, Kante markaz tomon harakatlanmoqda. Dembele, Varan hozir hujumga qo'shildi kutilmaganda. Griezmann to'pni o'zi ushlab turibdi. Griezmann biroz noaniq bo'ldi Griezmannning pasi. Kingsley Coman dragback amalga oshirdi. Hozir yon chiziqdan oq fransuzlar to'pni o'yinga kiritib berishdi. Langley, Pogba, uchrashuvning 42-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Hozircha biz gol ko'rmadik. Agar gol ko'rganimizda uchrashuv yakunlangan bo'lardi, chunki eslatib o'taman, oltin qoida hozir amalda. Jamoalarning birinchi bahsi Davron Ustojalilov g'alaba qozongan bo'lsa, ikkinchi bahsi Okutan Ibrahimov g'alaba qozondi, uchinchi bahs durang bilan yakuniga yetdi va biz 4-chi bahs guvohiga aylanmoqdamiz. 4-chi bahsda ham hozir kuchlar teng kelmoqda. Birinchi bo'limning so'nggi daqiqasi, Pogbada imkoniyat bor. Pogba qanday qaror qabul qiladi? To'pni o'zida ushlab turibdi. Zarba, zarbagacha yetmadi. Mbappe. Yo'q, Mbappe to'pni oldirib qo'ydi va yana xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Pogba xavfli vaziyat. Gol! Birinchi bo'limning so'nggi daqiqasida Kylian Mbappe ushbu bahsga nuqta qo'ymoqda. Qadrli kibersport ixlosmandlari, Davron Ustojalilov oltin gol qoidasi bo'yicha g'alaba qozonmoqda va tabriklaymiz. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritdilar. Qadrli kibersport ixlosmandlari, eslatib o'taman, Adrenalin Cyber Cup musobaqasi tashkilotchilari O'zbekiston Respublikasi Axborot texnologiyalar va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi, IT Park, Adrenalin va Revatech kompaniyalari. Bizdan uzoqlashmang qadrli kibersport ixlosmandlari. Bugun e'tiboringizga yana bir necha qiziqarli bahslarni namoyish etamiz. Turnir ayni qizg'in pallaga kirib bormoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'ling.